Go'zal urf-odat qadriyatlarimizni qilib, kelin sizni tushirib olasiz. Ana undan keyin hammamiz orziqib, intiqib kutgan, bizga necha ming yillardan buyon urf-odatimizga, qadriyatimizga aylangan kelin salomlari marosimini birgalikda qarshi olamiz. Quvonchli kunlar, baxtli shaydonalar hammalarga birdek muborak bo'lsin. Go'zal fasllar kelinchagi, bahor faslida go'zal to'y bahonasida didor ko'rishmoqdamiz. Avvalambor assalomu alaykum aziz yo'ldoshlar, hurmatli do'stlar. Assalomu alaykum davramiz ahli yaxshilar, yaxshi insonlarning quvonchi kuniga qalbidagi bir olam go'zal niyatlari, ezgu istaklari, qutlug' qadamlari bilan Allohim nazari tushgan ushbu foizli to'yxona, qutlug' murodxonaga hammalaringiz xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin. Yillar davomida orzu-havaslar qilib, niyatlar qilib, o'g'il o'stirib, yig'gan terganlari bugun to'ylarga berib, el yurt oldidan o'tib, o'g'il uylantirish, kelin tushirish vaqtiga muyassar bo'layotgan ana hurmatli to'y egalarining nomlarini e'tirof qilar ekanmiz. Hech kimga sir emaski, bugungi to'y kechamizni hammamizdan ko'ra intizorlik bilan kutgan dast avval ana hurmatli Bozorgul enamizni tabriklab muborakbod qilamiz. Nabira to'ylar, nabira kelin muborak bo'lsin deymiz. Qayn otalik, qayn onalik unvonlariga ega bo'layotgan hurmatli Ergash akamizni, Salomat opamizni tabriklab muborakbod qilib, quvonchlariga sherik bo'lamiz. Shu o'rinda esa barcha mana yo'ldosh akamiz boshchiligidagi bir guruh og'a-inilarni, amma-yu xola, do'styor, qadrdonlar hammalaringizni bugungi xonadondagi saloladagi bo'layotgan quvonchli kunlar bilan chin dilimizdan tabriklab muborakbod qilamiz. Burunduq ota-onalarni tabriklaymiz. Jo'rabek akamizni, Nodira opamizni tabriklaymiz. Qo'shaloq farzandlar muborak bo'lsin, xizmatlari buyursin. Bugun shu sulola haqida, shu oila haqida gap ketar ekan, ana rahmatli Sobir otamizni eslamasdan ilojimiz yo'q. Allohim o'tganlarni Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Yotgan yerlari yorug', joylari jannatlarda bo'lsin deya duolarimizni qilamiz. Ana endi shu borada Burunduq onamizga yana bir bor yuzlanamiz. Burunduq onamiz yosh katta momolarimiz hamrohligida go'zal urf-odat qadriyatlarini tushirib olasiz. Ana undan keyin hammamiz orziqib, intiqib kutgan kelin salomlarini birgalikda qarshi olamiz. Sizni go'zal musiqa sadolari ostida olqishlab qolamiz. Marhamat. Ana eram tabrikimiz, muborakbod qilamiz. Alloh hargoya qilamizmi? Go'zal ayyomda kelin kelgan xushtamda, go'zal yurtim har yonda mustaqil bo'lgan onda, tiklanmoqda udumlar, shodlaninglar odamlar. Kelin salom aziz ajdodlarga xos, udumlar naqshidir, jo'shqin ehtiros. O'zbekona his bilan to'lmoqda qalbim, yurak tipirchilar, ko'ksimda qo'lim. Yaratganga banda har tirik jon, Muhammad ummatimiz ahli musulmon. Shu sababdan boshlab so'zim bismillohdan kalima keltirib,
kalomullohdan la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh bismillah deb boshladik. Azizlarim, Alloh ibod ma'qati har qulfi dilni salomga kelib siz qadrdon elni salomga yetdingiz ushbu qaddingiz davru davron surib o'ynab kulingiz shukr yetib yaratganning otiga har insonni yetkazsin yo murodiga avvalo yaratgan egamning nomiga bergil kelin salomni hammadan eslab ismlarni birma-bir yod aylab o'tsak maqsadga muvofiq bo'lar. Zeroki o'tganlarni xotirlash ham burchimiz, ham farzimizdir. Yomg'irni, qorni ko'rmay tosh qoldimi? Azroil qahrin ko'rmay bosh qoldimi? Otam deb to'kmay ko'zda yosh qoldimi? Rahmatli Yangiboy otangiz, Sobir otangiz, Gulmirzo otangiz, Qo'shinbat otangiz ismlarini yod qilib ta'zim qilgin kelin. Har kim ko'nar falak boshga solganga, vaqt bevaqt so'nggi yo'lni olganga, umr sabr bersin yig'lab qolganga. Rahmatli Sobir doyingiz, Akbar akangiz, Sobir otangiz ismlarini yod qilib ta'zim qilgin kelin. So'zlari sehrini unutib bo'lmas, jismini mehrini unutib bo'lmas, vodarih ruhiga gul tutib bo'lmas. Marhuma Enajon erangiz, Gulbahor ammangiz, Sanamjon erangiz ismlarini yod qilib ta'zim qilgin kelin. Qistovli ishlari bo'ldimi ketdi, Taymona bemahal to'ldimi ketdi, gul edi ochilmay so'ldimi ketdi. Marhuma Malika xolangiz, Oltinoy xolangiz ismlarini yod qilib ta'zim qilgin kelin. O'tganlarni Alloh rahmatiga olgan bo'lsin, yotgan yerlari yorug', joylari jannatlarda bo'lsin deya duolarimizni qilamiz. Qalbiga payvandsan, farzandi bo'l, farzandiday farzandsan. Qaynotangiz, qaynonangiz, Ergash aka qaynotangizga, Salomat opa qaynonangizga yana bir bora kelin qiz, bergil kelin salomni. So'zlaringni tinglab bol qandim desin, hurmat izzat ko'rib dilbandim desin, farzandingni suyib farzandim desin. Qaynotangizga, qaynonangizga yana ta'zim ila bering salomni. Ana Ergash aka Salomat opa tabrikimiz, muborakbod qilamiz. Xizmatlari buyursin. Oldimdan bo'gat ketdi deb turgan, navbat endi menga yetdi deb turgan, do'stlari bilan o'yin kulgiga shay bo'lib turgan Hamzabek qaynukangizga kelin qiz, bergil kelin salomni. Rahmat yana salomat bo'ling, aziz boshingiz omon bo'lsin. Baxti kamollarni ko'rib biringa go'zal niyatlar, tilaklar bilan yana bir bora hammalaringizni tabriklab muborakbod qilamiz. To'yxonaning eshigi keng ochilgan, rizqing tilab mo'l sochuvlar sochilgan, baxting yorug' bo'lib baxting ochilgay, quvonchlariga sherik bo'layotgan Bozorgul ammangizga, Izzat jiyanlarga, Gulmehir chechangizga, Shukrona singlingizga ham kelin qiz, bergil kelin salomni. Baxtiyor pochangizga, Sanobar ammangizga, Rashid pochangiz, Ulug'jon ammangizga, Alisher pochangiz, Gulnora ammangizga ham kelin qiz, bergil kelin salomni. Pochanglar mard qatnashishdan qolmagan, yomonlarning nasihatin olmagan, to'yingizda tinmay xizmat aylagan Bozorboy pochangizga, Yangiljon xolangizga, Baxtiyor bo'langiz Dilbar chechalarga, Umidjon doyingiz Qunduzoy chechangizga, Jasurbek akangiz Dilnoza chechangizga, Inomjon akangiz Risolat chechangizga, Oyimjon chechangiz Ne'mat doyingizga va shu qatorda yozilgan Jumaboy doyingiz Oymonjon chechangizga, Hayitboy doyingiz Omonjon chechangizga ham kelin qiz, bergil kelin salomni. Kelin sen ko'rkamsan quyoshdan oydan, doyinglar saxiydir ming qo'yli boydan, to'yga kelib o'rin olmish to'r joydan. Omonboy doyingizga, Jonibek akangiz Saida chechangizga, Kanjaboy doyingiz Nuriya chechangizga, shu qatorda yozilgan Davlatboy pochangiz Hayitgul xolangizga, Ikrom pochangiz Omonjon xolangiz, Mahmud pochangiz Nozima xolangizga, Bozorboy pochangiz Dildora xolangiz, birgalikda Umarbek pochangiz Dilnoza xolangizga ham kelin qiz, bergil kelin salomni. Chor tarafga asfaltlardan yo'ldir yo'l, mehmon mezbon shoddir qarang o'ngu so'l, to'yonasi bir-biridan mo'ldir mo'l. Yana yaqinlarimizdan Davlatyor jallaringizga, Oysavla chechangizga, Olliyor jallaringiz, Zuhraxon chechangizga, Alisher jiyaningiz, Manzura chechangizga, G'ayrat jiyanlarga, Hamida chechangiz, shu qatorda Sherzod jiyaningiz, Muyassar chechangizga, Izzat jiyanlarga, Erkinoy oyapangizga,
Anvar pochchangiz, Mohira ammangiz va birgalikda Ro'zimboy pochchangiz, Shohida chechangizga ham kelin qiz, bergil kelin salomni. Kelin kuyov uzoq umr ko'rsin deb, qo'sha qarib baxtli bo'lib yursin deb, ko'rpa tikkan shirin tushlar ko'rsin deb, Shohida oyapangiz, Behruz Quvonchbek ukalaringizga, shu qatordan Nurbek akangiz, Shohista chechangizga, Umidjon akangiz, Orzugul chechangiz, Quvonchbek akangiz, Surayyo chechangizga, birgalikda Ibodulla akangiz, Muhayyo chechangizga, Fazilat oyapangiz, Nurbek, Yulduz ukalaringizga ham kelin qiz, bergil kelin salomni. Hech bir kitob muhabbatday kitob emas, hech bir ish ham to'y ishiday shitob emas, o'ynamasa ko'rimlikka va birgalikda mana Sobir otangizning do'styor qadrdonlari to'yimiz mehmoni tabriklaymiz. Jumaboy otamizga, Nazira inamizga, Marziya To'lg'onoy inalarimizga, Soborboy otamizga, Allohbergan otamizga ham kelin qiz, bergil kelin salomni. To'yingizga to'lqinlanib kelganmiz, to'y muborak qutlug' bo'lsin deganmiz. Barcha quvonch, shodliklarda birga baham ko'rgaymiz. Xurshid pochchangizga, marhabo oyapangizga, Xurshid pochchangiz, Gulnoza singlingizga, Ne'mat pochchangiz, Yulduz ammangizga, Rahmon pochchangiz, Qunduz ammangiz, birgalikda Ixlos bo'lalarga, Doniyorbek bo'langiz, Og'abek doylarga, Javohir kuyov bolalarga va birgalikda Durdona singlingizga, Rahmatjon Nilufar ismli qarindoshlarga ham kelin qiz, bergil kelin salomni. Salom ber, yo'l bo'shat akang o'tganda, xizmatga tayyor tur mehmon kutganda, bo'lsin aka o'rnim tutganda, Dastonbek akangizga, Oltinoy chechangiz, Umarbek akangiz, Rahatoy chechangizga, Davronbek, Abrorbek, Og'abek akalaringiz va birgalikda yozilgan Tajiboy doyingizga, Muqaddas chechangizga, Norbek doyingiz, Azoda chechangizga, ana shu qatorda yozilgan Og'abek doyingizga, Gavhar chechangizga, Javlonbek doyingiz, Komila chechangizga, shu qatorda Farhod akamiz, Gulora opamizga, qo'shnilardan Yashnarbek, Mehribonlarning hammalariga kelin qiz, bergil kelin salomni. Quyosh va oydan kelin ziyo ol, yaxshi kelinlardan ibo ol, xizmat qilib eldan olg'ish duo ol. Shuhrat doyingiz, Maqsuda chechangizga, San'at doyingiz, Maqsuda chechangiz, menimcha ustoz bo'ya ustoz. Tabrikimiz muborakbod qilamiz. Do'simbat doyimizga, Muqaddas chechangizga ham kelin qiz, bergil kelin salomni. Zamonimiz baxtlilarning zamoni, to'yga to'lgay el yurtimiz farmoni, butun bo'lsin qarilarning iymoni. Maryamjon enangizga, Do'simbat doyingiz, Muqaddas chechangiz va birgalikda yozilgan Haytimbat doyingiz u Gulbahor chechangizga, Setimbat doyingiz, Roziya chechangiz, Ozod doyingiz, Sayyora chechangizga, Farhod doyingiz, Mehribon chechangizga, Avazjon opamiz, qudag'aylarga, ana shu qatorda yozilgan Qadriya opamiz, qudag'aylar, Ne'matjon akamiz, Farhod akamiz, Sanobar opamiz, qudag'aylar, O'rozgul opamizga qudag'aylar, Botir akamiz, Gavhar opamiz, qudag'aylar, Gulinur singlingizga ham kelin qiz, bergil kelin salomni. Singillaring bir-biridan alodir, biri guldir, gullar ichra ranodir deya, ana singillaringiz, tabriklaymiz, singillar, muborakbod qilamiz. Dilafruz, Dinora, Sevilchoy, Sevara, Shahloxon, Shabbona, Munisa, Imona singillaringiz, birgalikda Sevilchoy, Zafrol, Lavbaray, Dilafruz, Visola, Maftuna, Muslima va shu qatorda Xadicha Bonu, Marjona, Shodiyona, Mehribon opangizga ham kelin qiz, bergil kelin salomni. Bizlar ham bir kun shunday to'ylar beraylik deb yurishgan, aka do'stiga berishgan, bugun to'yda barchalari xizmat qilib yurishgan. Ana Ergash akamizning do'styor qadrdonlari, ayollari bilan to'yimiz mehmoni. Kelin salomi navbati sizlarga, do'styor qadrdonlari. Tabrikimiz, to'ylar muborak bo'lsin. Ikromjon akamiz, Gulsara opamizga, do'styor qadrdonlari, Shavkat akamiz, Navbahor opamiz, Azamat akamiz, Rohila opamizga, Mansur akamiz, Gulasol opamiz, Alisher akamiz, Nilufar opamiz, Zoir akamiz, Gulnora opamiz, Qoyir akamiz, Feruza opamiz, do'styor qadrdonlari, birgalikda Baxtiyor akamiz, Mavjuda opamizga, O'rinboy akamiz, Tursunoy opamizga, Rustam akamiz, Erkinoy opamiz, do'styor qadrdonlarning hammalariga kelin qiz, bergil kelin salomni. Jamlansa qizib ketar suhbatlari, unut bo'lar g'am tashvishi kulfatlari, qaynotangizning yana shunday ulfatlari. Javlon akamiz, Gulchiroy opamizga, Po'lat akamiz, Muborak opamizga, Mansur akamiz, Nazokat opamiz, do'styor qadrdonlari, Zokir akamiz, Zamir opamizga, Rasul akamiz, Muxtabir opamizga, Jo'rabek akamiz, Shoira opamiz, do'stlari qadrdonlari, Hamid akamiz, Barno opamizga,
Ravshan akamiz, Salomat opamiz va birgalikda Muxtor akamiz, Muqaddam opamiz, do'styor qadrdonlarga hammalariga kelin qiz kelin salomni. Biz tilaymiz do'stingizga salomatlik, yil ichida ko'pdir shunday diyonatlik. Qaynotangizning bari do'sti qiyomatlik. Nurullo akamiz, Nazokat opamiz, do'stlar yor qadrdonlari, Hamza akamiz, Aziza opamizga, Hamza akamiz, Dilafruz opamizga, Zohid akamiz, Feruza opamiz, Qudrat akamiz, Dilfuza opamizga, Salimboy akamiz, Oydinoy opamiz, O'rozboy akamiz, Xadicha opamiz, do'stlarga, qadrdonlarning hammalariga kelin qiz kelin salomni. Tilaklarin jam qilishgan so'zlarga, hammasi ham oshiq qora ko'zlarga, munosibdir oy barchinday qizlarga. Ana ukalaringiz Behruzbek, Bog'ibek, Feruzbek, Elbek, Samirbek va shu qatorda yozilgan yana ukalaringizdan Xursandbek, Baxtbek, Xudoy shukr, Shahrufbek, Shahruzbek, Hasanboy, Husanboy ukalaringizga, Muhammad Aliga, Muhammadjonga, Ikromjon, Akbarjon va shu qatorda Alibek, Azamjon, Mahmudjon ukalaringizning hammalariga kelin qiz kelin salomni. Devor osha qaragan, to'y qachon deb so'ragan, baxti iqbol tilagan qo'nim qo'shnilar tabrikimiz, mahalladagi to'y muborak bo'lsin. Robiya enamizga qo'shnilar tabrikimiz, Jo'rabiy akamizga, Sanobar opamiz qo'shnilar, Hamiza akamiz, To'lg'anoy chechalariga qo'shni tabrikimiz, muborakbod qilamiz. Rimoy akamiz va birgalikda yozilgan Azamat akamizga, Rohila opalarga, Yangiboy akamiz, Rahmatoy opamizga, shu qatorda yozilgan Komiljon akamizga, Solihjon opamiz, qo'ni qo'shnilar va ularning oila a'zolariga hammalariga kelin qiz kelin salomni. Hammaga ham kerak yaqin qo'shnilar, issiq-u sovuqda xabardor qo'shnilar. To'yingizda bugun barchalari xizmatdalar. Yana qo'shnilarimizdan Murod akamiz, Mehribon opamiz qo'shnilarga, Sarvar akamiz, Dilfuza opamizga va birgalikda To'xta enamizga tabrikimiz, Hamza akamiz, Sayyora opamizga, To'lqin akamiz, Gulora opamizga, Shukurjon enamizga muborakbod qilamiz va birgalikda Gulmurza akamizga, Nigora opamizga, Gulamdon opamiz, Hamdam akamiz, qo'ni qo'shnilarning hammalariga va ularning oila a'zolariga, barchalariga kelin qiz kelin salomni. Sanat akamiz, Sanjarbek akamiz, Xursand akamiz, barchalariga kelin qiz kelin salomni. Har qanday kun bo'lsa elda doim unga bosh bo'lgan, mehmon kutib, mezbon bilan hammalarga osh bergan, yigitlarni jamlab bugun to'yxonada bosh bo'lgan, el og'asiga ham kelin qiz, bizulari ushalib turar ushbu kun qara, kuyu to'ra, kuyu yigit, Zafarbekka ham kelin qiz kelin salomni. To'yxonaning eshigi keng ochilgay, rizqing tilab mol sochuvlar sochilgay, baxting yorug' bo'lib baxting ochilgay. Ana shu salomda nomlarini e'tirof qilgan barcha qavm va qarindoshlarga, qo'ni qo'shni hammalariga yana bir bora kelin qiz kelin salomni. To'yxonaning remontida qatnashgan, Qushqo'ndidan beri shu yerga qo'shni tashlashgan, uylanganlari quvonib, uylanmaganlari o'ylanib turishgan kuyu to'ra, kuyu yigit, Zafarbekning uylangan, uylanmagan do'stlariga, aka-uka do'stlari, men do'stiman deganlarning hammalariga kelin qiz kelin salomni. Palovini yegan rahmat aytaversin, bir tovoqqa to'ymaganga qayta bersin, xizmatlari to'ylarida qayta bersin. Oshpoz akamizga, yonida yordam qilgan yigitlarning hammalariga, Samovarchi akamizga ham kelin qiz kelin salomni. Qo'shiq aytib soch chalib, dillarni shod qilamiz deydi. Barcha dilxush navolar doim sizlarga deydi. San'atimiz darg'alari, ustoz san'atkorlar izdoshimiz deydi. Baxt to'yingizda xizmat qilayotgan yosh iste'dodli xonanda ukamiz Rahmatjon Qurbonboyev boshchiligidagi bir guruh sozanday san'atkor yigitlarga, ovoz rejissorimizga, media sohasida ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan Asr media studiyasining tasvirchilariga, fotograflariga, ana sotuvchi opalarimizga, akalarimizga hammalariga ham kelin qiz kelin salomni. Endi suvdan ko'tarilsa cho'pisi, salomlarga sig'may qoldi ko'pisi. Esdan chiqib o'pkalicha bo'p turgandir o'zi, esdan chiqib qolayotgan yaqinlarga, qadrdonlarga, men esdan chiqdim deganlarning hammalariga kelin qiz kelin salomni. Ko'p so'z aytdim, kelin olgin keragin, qo'shib aytdim salomga el tilagin, qo'sha qarib baxtli bo'ling tilagim, esdan chiqqanlarga yana bering bir ta'zim. Yaxshi so'zdan aytib tilaklar, qarindoshu qo'shnilar, salomingda beru qilgin ta'zimlar. Kelin salomini tinglagan aka-uka, opa, singil, do'styor, qadrdonlarga shu salomning ovozi qaylarga yetib, kimlar tinglayotgan bo'lsa, barcha salom tinglaganlarga kelin qiz
bir gelip kelin salomni tabrikimiz muborakbod qilamiz. Ana oyapaları, ammalar, oyapalar kelinning oldidan ko'rimliklarni olib qo'yamiz. Mana duolarini qilamiz yosh katta otalarimiz. Otam kelasiz. Tabrikimiz duolar ila niyatlarni qilasiz. Zo'r to'y. O minibde şurada kapıdan çıkanıydı. Çarpıklar aldık vallahi telefon. Muborak sadolosida taklif qilamiz. Marhamat.
yangi umid an'ana to'y bahona do'stlarim diydor ko'rishlik yana. Avvalo assalomu alaykum aziz yo'ldoshlar, hurmatli do'stlar. Assalomu alaykum davramiz ahli yaxshilar, yaxshi insonlarning quvonchi kuniga qalbidagi bir olam go'zal niyati, ezgusidagi qutlug' qadamlar ila mana shunday quvonchi kunlarimizga guvohlik, mezbonlik qilib kelayotgan Shohsaroy to'yxonasiga avvalo hammalaringiz xush kelibsiz. Qadamlaringizga hasanotlar bo'lsin. Yillar davomida orzu-havaslar qilib, niyatlar qilib, o'g'il o'stirib, voyaga yetkazib, yig'gan kirganlar bugun to'ylarga berib, el yurt oldiga mana shunday keng to'g'in dasturxon yozib, o'g'il uylantirish, kelin tushirish baxtiga muyassar bo'layotgan ana hurmatli to'y egalari Bozorgul yanamizni tabriklab muborakbod qilamiz. Nabira to'ylar, nabira kelin muborak bo'lsin deymiz. Shu orada qaynotalik, qaynonalik unvonlariga ega bo'layotgan hurmatli Ergash akamizni, Salomat opamizni tabriklab muborakbod qilamiz. Farzand farzi, o'g'lingizning nikoh to'yi muborak bo'lsin. Kelayotgan kelin qiz sizlarga kelin emas, qiz bo'lib kelsin, xizmatlari buyursin. Shu o'rinda esa mana yo'ldosh otamiz boshchiligidagi bir guruh og'a-inilarni, amma-yu xola, hammalaringizni bugungi xonadondagi suloladagi bo'layotgan quvonchli kunlar bilan chin dilimizdan tabriklab muborakbod qilamiz. Bugun siz aziz mehmonlar, do'styor, qadrdonlar ila go'zal chehralarda to'y bahonasida diydor ko'rishimizga asosiy sababchi bo'layotgan, yangi O'zbekistonimizda yangi oila barpo qilayotgan aziz yoshlarimiz, kelin va kuyov degan unvonga ega bo'lib, kuyovlik libosida alqomat sulton kabi kechamiz qahramoniga, qolaversa kelinlik libosida
misli go'zal malikaga aylanib turgan kechamizning shahzodasi va malikasi Zafarbek Durdona, to'ylaringiz muborak bo'lsin. Bir-biringizga qilayotgan ahdingiz va baxtingiz abadiy bo'lsin. Oila deb atalmish muqaddas Qo'rg'on tomon tashlayotgan qadamlaringiz qutlug' bo'lsin, muborak bo'lsin. Allohim nasib qilib yaqin kelajakda o'zlaringiz kabi fayzli va farishtali, din va diyonatli, odob axloqda mustahkam, benazir bo'lgan shirindan shirin farzandlarni voyaga yetkazib va ularni o'ndirib, o'stirib, baxti kamollarni ko'rib hamma havas qiladigan oila barpo qilib bir umrga baxtli saodatli bo'lib umr go'zallik qilib yurishingizga biz chin dildan, chin qalbimizdan tilakdosh bo'lamiz. Kelinglar, bo'lmasam hurmatli mehmonlar, do'styor, qadrdonlar, shu damda shu yilning yil og'asi, mahalla faoli ana Madrim akamizni davramiz markaziga taklif qilsak, to'y egalarini bugungi to'ylar bilan tabriklab, muborakbod qilib, hammalaringizni oldingizga yozilgan sharqona to'g'in dasturxonlarimizga lutfan taklif qilib to'y kechamizni ochiq deb e'lon qilsalar. Ayağlardır yüzü gül ağaya aşık olmuşum. Bir canım maksudu yüren ağaya aşık olmuşum. Bülbülem ben bağırak bu ağaya aşık olmuşum. Gözün ağayım zülleri ilde ağaya aşık olmuşum. Menzilimde bıçra bir seraya sunulmuşam. Kalbim içine yargani bir menzilim serada hayy. Bodişimden gülsadır, ben dönmüşem ferhada. Sadece onun dilbera canı ciğerime day. O ağlarıyla geçti ömrüm, zaya verdim bade. Ağır kederler ki Türkiye aşılmışam. Geceni gündüz bilip uyuyaya sunulmuşam. İstemez yavrum beni, uyuyamaz yavrum beni. Yanlışım eyle yavrum, haydi bana yavrum beni.
Tabiat go'yo biz bilan sirdosh. Avvalgidek sadoq, og'uyizi yosh. Daryoni opchib durgan dag'dash. Daryoni opchib durgan dag'dash. Baribir dard bilgan odamcha yo'ldir. Baribir dard bilgan odamcha yo'ldir. Jonimda odamlar bunchalar ko'chak, oldimdagi janglar orqada hamjamak. Jahon yo'llarini qilib baqsaq jam, jahon yo'llarini qilib baqsaq jam. İkimiz atkan bir qadamcha yo'ldir. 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 Thank you.
Gülistan'dan günler Bahadağın Gülistan'dan Geceler uca gülmey çıkar yıllarım şevayram yamasın yıllarım şevayram yamasın Gireceksin diye giden zulma bu devlet yazılı
şemalları Alımda sar sar eser ceyhun şemalları Atır yıldır çöllerde Gülür eyvan çöllerde Atır yıldır çöllerde Gülür eyvan çöllerde Bizning bu güzel yerlerden eser ceyhun şemalları Bizning bu güzel yerlerden eser ceyhun şemalları Özbekistan şanlar ya Bülbüller işkinde yanar Özbekistan şanlar ya Bülbüller işkinde yanar Babasında yola eser ceyhun şemalları Babasında yola eser ceyhun şemalları Bizden gider yere Yıllar bizden gider yere Bir ışık gibi güller eser ceyhun şemalları Bir ışık gibi güller eser ceyhun şemalları Para kalma ağrımda Yeter ceyhun şemalları İbrahim'dir yerlemesi Ceyhun sırlı şerbesi İbrahim'dir yerlemesi Ceyhun'un sırlı şerbesi Ömrümün bağlı sabah salam ceyhun şemalları Ömrümün bağlı sabah salam ceyhun şemalları Eser ceyhun şemalları Eser ceyhun şemalları Salam ceyhun şemalları Şem felayda Ay bozani bakanda Zühre yıldız mıldra Kırağında afyanda Rüyumda bir meyüzlü Sevgili gibi Men seni esga aldım Birinci muhabbeti Eslem hayal yekaldi Birinci muhabbeti Ötü yaşlıydı
Yağda yakşı bilen Yağda yaman bilen Ayrahan düştük bazen Kalbına iman bilen Niçin demavdin Birinci muhabbetim Eslep fakat yıllarıma Birinci muhabbetim Yalan Muhabbet yaşayan Çaresiz kalsa Muhabbet yaşayan Min kimya siang yayma Birinci Dünya degen şunday Arap olmaz erigen Yok yegigen Yayda diliksiz kasır iken Ligilse hemşe Bir hıske esir iken Niçin demavdin Birinci muhabbetim Esler fakat yıllarıma Birinci muhabbetim Min kimya siang yayma Birinci Zindagi basıcın parvana kılınca Şam'ına yanmasa aşık Aksana bulununca Bana birin bu yılda Madana bulununca Başka alıp var ona Aksana bulununca
Bunlardan yaxshi niyatlarni tilaklarni qarshılaymiz. Keraksiz tadbirimiz. Quvonchli kunlar, baxtli shodyonalar muborak bo'lsin. Yoshlarga yaxshi niyatlarni tilaklarni qarshılaymiz. Keraksiz, yordamimiz sizga muntazir. Cazibet çakırasın.